Салам, салам, хамайге, ассалам алейкум, сіз білен бірге, яна Юлдуз Раджапа. Азизларым, бүгін сіз білен бірге, уй шароидыда юзларымызаны чистка қалышы органамыз. Ура, бұ видеоны жидайам көпчілей қызларымызы күткен, сабабы косметологлеге барып, чистка қалдырып отыршыланы, хаджеті йоқ. Бұны уй шароидыда беймолал қысы болады. Вақызлы жөлі, ең главнысы, уй шароидыда юз, бұрын, дахан, пешені қысымдеге пораланы қысқартырышы органамыз. Яғни, пора қысқартырадыған маска орғатама. Бұл видео сізге қызық болса, біз білен бірге болын кеттік. Азизларым, бұны үшін юзларымызаны пенка екі гел ордамыда яқшылап юваламызды. Пенка гел бұныма, пенка гел оды қылып еткенде атыр солын деймізді, үйдегі солын білен юзымызаны юамызды одетті. Лекен бұл чырайлы козларымызды білен қарагенде бұл ұмыман ноторы солын фақат қолларымыз кір юш үшін молженленіп чыққан, юз үшін фақат кені гел пенка ішлетіледі. Солын ішлетіш бұл ноторы. Ілтіманыз ішлетмейлі. Так, хозырман хамы юзге түшәдіген гелден, пенкадан юзымы юваман. Бұл пенка хама кожаге түшіп кет ұрады. Қызлы жәлі мана кейін расы сорисла. Лекен қатта ағанымы язмейма. Сабабы азгені хафы болдым. Нымы үшін маңсілігі ордан болсын деп, сілі қиналмейлі деп, хатта оғы номерлерге че язып қойбаман деп, номерге че язып, оммар талап етіп, хатта алышылан, штоп мәңгі язып, қиналып отырмейлі. Ке қызым? Қиналып отырмейлі деп, сілігі обязательно язып қойбаман деп, лекен шындайым, шынчы гәп ешті баман, қызлы жалы, бұл сілігі удобный болсын, қиналмейлі, осынгені топып маза қылып, ішлетейлі деп, язген едім. Лекен бұл видеомды язмейман, сабабы азгені хафы болдым. Минте СМС келеді, қаттан оламан, номерін берейін, қайс магазиннан, қызлы жалы, росы қиналасылы. Мәне бұл сафар видеороликімді хеш нәрсі язмастан чықаман, қаттан олышым язмейман, қиым болады. Тору чүнілі, бұл сілеге мәне ердамым, қаттан топыш, қаттан олыш, мазы көшінді, мәне көрасыз, телефон қыласыз, просто топасыз. Білмадым, енді. Жүдейім көп негатив кеплі язылген, реклама, бала, баттар. Сізге яқшы мәс ма? Қаттан олышыз, мақылышыз, осан топшыз, дей? Торысы. Мәне қазір майлы. Юзларымызаны машу корейский гел ордамыда юваламан кеттік. Мәне әзізларым, юзымы айнан шу гел ордамыда 2 марта ювалым. Вақызлы жәлі қазір үкінде қама жөйді бар, әтімен майлы. Әтмейман деймәні, ұны малымат кереді, қызлы. Мәне құлас, мәне қанге аппаратты, ұй шароиды да, юзейләні чизкі қысейлі болады. Қазір сілі білен бірге, шыны қылып көрсетімін, мәне коробкасы. Қаттан олыш, қаттан номері, язмейман, сабабы қафы болдым. Чүнкі қанчы, мән дейді, сілігі еңгел болсын деген сары жүдейім құну ва негатив кәпілі ешті бамы. Яқшы мәсті қызлы тайор нәрсі маза қылып пайдалан селі болады. Құну кәпілі өзгенден көрі. Бұл фақат негатив өзіпеткен қызларымыз үшін әзізларым қапы бұп қамелі. Мән әзізларым шынағы көрінішті болады. Құлас үзіліні... Үзілігі ішләт селі болады, жүдейім лүх кі қызлы жалы. Мәне мән біләні ойоқ соқаларге маза қылып ішләт селі болады. Бұны мәлігені біләсілі, мәне орынып тұргендір. Таш кі оқшыген. Қазір айнан шу аппарат білән юзларымыз, бұрын қысымларымыз, дахан ба юз қысымларымызаны чизка қываламызы мәне бұл шынақа аппарат алынады, салынады. Оның үшін юзым азгені намлап келемі. Мәне қызлы жалы юзымы намлап чықтым. Ва мәне шоткасыға ұша геліміздан бай юзымы юген гелден саламызы ва бұрын қысымыздан чизка қыламыз бұрын юз бұл құтты зубни пастамызаге оқшаген жүдейім леғқи юзілеге зарар еткізмеген қолды тазалым.
Nima uchun burun qismi ko'proq bo'lmi? Odatda burun qismida черный точкалар juda ham ko'p bo'ladi. Xo'p, canım. Qizilcholni o'chiramiz, nasadkasini olamiz va обязательно yuvib, quritib, yana joyiga solib qo'yamiz. Qizilcholni mana yuzimni oddiy gel yordamida, gel desanglar ham bo'ladi, penka desanglar ham bo'ladi. Buni har xil variantlari bor. Xullas mana yuzimni yaxshilab kist yordamida yuvib oldim. Endi yuzimizni chayib chiqamiz. Mana azizlarim, yuzimni yuvib chiqdim. Uja ancha zo'r poralarni ichidagini yaxshilab tozalab chiqqan. Lekin bu apparat aynan o'sha легкийroq, poralari kichkinaroq, unchalik chuqur emas qizlarimiz uchun. Agar siz yuzingizni chistka qilganingizda pore slishkom kuchli, slishkom o'sha kirlaringiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, u holda buni ham yo'li bor. Va aynan bunaqa apparatimizni yo'q, nima qilamiz deydigan qizlarimizga uni ham yo'li bor. Uy sharoitida hamma narsa mumkin. Ya'ni bu xos ko'rsataman. Tadam. Ya'ni bu qaychi va bint. Bint yordamida nima qilamiz? Uy sharoitida mana yuzingizni yuvdik, xuddi shu protsedurani qilasizlar. Apparatsiz gel yordamida yuvdik yuzlarimizni, iliq suvda yuvganimizdan keyin poralarimiz ozgina ochildi va mana ozgina bint olamiz. Bintni qo'limizga qilib, qizilcholar, aynan o'sha черный точкалары bor joylari, kir yig'ilgan joylarni o'zimizga ehtiyot qilgan holda, yuz kojamizni ehtiyot qilgan holda siqib chiqamiz. Aynan o'sha qora joylarni ugriylarni siqib tashlamanglar, iltimos. Ugrini siqish umuman maslahat bermayman. Stop. Ugri umuman siqish mumkin emas, qizilcholar. O'shani unutmanglar. Faqatgina kir joylar, черный точкалар hozir mana sizlar bilan birga siqamiz. Banda почти tozalandi. Xullas, mana mashinaqa qilib siqasizlar. Так, hamma joyini, chekka qismlari, ayniqsa mana aynan bu zonalar yaxshilab siqib tashlanglar, faqat ugrilarni emas, qizlar. Xullas, ba'zi qizlarimizda mana mana bu zonalarda bo'ladi, bu zonalarda obязательно siqinglar, chunki nimaga siqinglar deyman, bilasizlarmi qizlar? Ba'zi qizlar bor, aynan o'sha yuz tozalayotganda, yuzni chistka qilayotganda черный точкаларni siqmanglar. Черный точканы siqsanglar, battar chuqurlashib, battar ko'payib ketadi deydi. Bu yolg'on qizilcholar. Nima uchun? Nima uchun siqish kerak? Agar uni siqib olib tashlamasanglar, battar bo'lib, battar ichiga kirib, havo chiqmagani uchun porilar yana ham kattayib kir yig'uradi-da, qizlar. Obязательно siqib-siqib, iltimos, qora точкаларni olib tashlanglar. To'g'ri, bunaqangi bint yordamida yuzlarimizni chistka qilganimizdan keyin burun soha, dahan, peshona, yuz sohalari конечно qizarib ketadi. Bu tabiiy holat. Bundan qo'rqish kerak emas. Endi yuzimizni o'sha черный точкаларni siqib olgandan keyin обязательно burundagi poralar, yuzdagi poralarni qisqartiradigan maskalar ishlatishingiz mumkin. Nima deydi? Tayyor maskalar tiqilib yotibdi, lekin sharoitingiz bo'lmasligi mumkin yoki sharoitingiz bo'lgani bilan просто chiqqinglar kelmasligi mumkin. O'shaning uchun uy sharoitida juda ham effekti zo'r ikkita maska o'rgataman. Uy sharoitida bemalol qilsanglar bo'ladi qizilcholar, xosilar bilan birga qilamiz. Buning uchun hozir ko'rib turganingizdek asal bitta kichkina qoshiqda asal va bitta kichkina qoshiqda shakar kerak bo'ladi va ozginagina limonni siqamiz. Aynan shu bilan yuzlarimizga massaj qilgan holda xosilik ko'rsataman. Qanaqa qilishi? Hozir maskam tayyorlab olay. Mana qizilcholar. Bitta qoshiq asalga. Так. Bitta qoshiq asalga. Mana shu rasmdagilarni qilyapman. Hozir sizlarga ko'rsatish sal yo'q-da. Bitta qoshiq asalga, bitta kichkina qoshiq shakar va mana ozginagina limon. Mana. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Mana qizilcholar, yaxshilab aralashtiramiz bu 3 ta masalliqni i yuzimizga mana
qo'lingizga olasizlar yoki bo'lmasam vatni disk bora bilasizlar. O'shanga olib mana круговой qilib massaj qilasizlar. Bu как бы скраб bo'ladi. Juda ham foydali. O'sha aynan mana burun sohadagi poralarni qisqartirib zo'r qilib beradi. Обязательно dumaloq shaklda massaj qilgan holda qilinglar. Azizlarim, endi 5 minut poylaymiz. 5 minutdan keyin bu niqobimizni yuvib tashlaymiz. Azizlarim, qaranglar, mana burun sohadagi, mana dahan sohadagi черный точкалар yo'q bo'ldi. Yuzim shunaqa yaltillayapti. Qaranglar, uy sharoitida bemalol chiska qildirsangiz bo'ladi. Azizlarim, bitta narsani bilinglar. Kosmetologga borganingizda kosmetologlarning chiskasini men ma'qullamayman. Xafa bo'lmanglar, kosmetologlar ko'rsanglar. Sababi ko'pchilik kosmetologlar borganingizda ugri bilan borasizlar mana. Chiska qilib bering, tozalab bering, battar qilib qo'yishadi. Bilmadim. Hamma unaqa master, lekin ko'pchilik mana shu kosmetologlarimiz borgan qizlarimizni yuzini 2 baravar yomon qilib tashlashyapti. Sababi hamma ugrini siqib tashlashadi, chiska qilaman deb. Bu umuman noto'g'ri. Ugrilarni siqish kerak emas, qizlarjonlar. Ugrini siqqandan keyin u либо dog' bo'ladi, либо shiram-shiram bo'lib, mundoq teshuv-teshuv bo'lib qoladi. Iltimos, bundan o'zingizlarni asranglar. Endi ikkinchi maskamiz. Ikkinchi maskani ham sizga qilib ko'rsataman. Buni uchun bizga faqatgina bitta mahsulot kerak bo'ladi. Ketdik. Azizlarim, bu mahsulotni sizlarga ko'rsatishdan oldin iltimos, agar bu videorolik sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, bu videorolikdan siz o'zingizga nimadir olayotgan bo'lsangiz, like bosib, poddashka qilishni unutmang. Siz bitta bosgan likingiz bizga juda ham katta yordam bo'ladi. Like bosgan qizlarimiz uchun rahmat kattakon. Ketdik. Qizlarjonlar, buni uchun bizga oddiygina limon kerak bo'ladi. Limonni suvini chiqarib olamiz. Aynan shu protsedurani qilib olgandan keyin, qizlarjonlar, shu protsedurani deganimda, либо bu niqobni hozir bundan oldin qildik-ku. Asal, shakar, limonli maskani qilinglar, либо limonni o'zini qilinglar. Ikkalasini birga emas, qizlarjonlar. Qizlarjonlar tabiiy holatda yuzlarimizni achittiradi. Bu normal holat hisoblanadi. Azizlarim, 5 minutdan keyin bu niqobni yuvib tashlaymiz. Azizlarim, yuzimni qaranglar, shunaqangi svejiy, shunaqangi toza. Konechno, azgina rozovi bo'lib qizarib turibdi. Bu 1 soat, yarim soat ichida ketadi. Yana bitta narsa, qizlarjonlar, ikkita maskani hozir ko'rsatgan ikkita maskamni birdaniga qilmanglar, sababi bu kuchlilik qiladi. Faqatgina bitta yoki u yoki bu sharoitlardan kelib chiqqan holatda. Azizlarim, aynan bu niqob yuzlarimizni porasini toraytiradi va yuzlarimizni keyinchalik yaltillab chiroyli bo'lishiga olib keladi. Azizlarim, tez kunda YouTube kanalimda juda ham chiroyli konkurs bo'lib o'tadi. Juda ham chiroyli sovg'alar bo'ladi. Bundan bexabar qolib ketmanglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlar bilan birga Yulduz Rajabova bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.